Ma'lumotlarga ko'ra, har yili dunyoda yo'l transport hodisalari oqibatida 1 million 200 mingdan ziyod odam halok bo'ladi. Bu esa har 24 soniyada bir kishi bu yorug' dunyoni tark etadi degani. Yana millionlab odamlar jabrlanadi. Eng achinarlisi, transport hodisalari oqibatida bolalar va yoshlar ham qurbon bo'lmoqda. Yurtimizda yo'l transport hodisalari sodir etilishi oqibatida esa har yili 2 mingdan ortiq insonlar bevaqt halok bo'lmoqda. 10 ming nafarga yaqin insonlar esa turli tan jarohatlari oladi. Ularning anchagina qismi esa voyaga yetmagan yoshlardan iboratligi achinarlidir. Avtohalokatlar qasddan sodir etilmaydi. Aksincha, bunga haydovchilar va piyodalarning ehtiyotsizligi sabab bo'ladi. Shunday ekan, barcha haydovchilardan transport vositasini boshqarish vaqtida ehtiyot choralarini qo'llagan holda harakatlanishlarini, piyodalarning esa yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz.